O'zbekistonning Germaniyada elchixonasida Berlin Gumbolt universiteti professor o'qituvchilari va o'zbek tilini o'rganayotgan xorijlik talabalar ishtirokida Alisher Navoiy tavalludining 582 yilligi hamda Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligiga bag'ishlangan g'azalxonlik kechasi tashkil etildi. Yevropaning nufuzli oliy o'quv yurtlaridan biri Berlindagi Gumbolt universitetiga 1810 yilda asos solingan bo'lib, bugun undagi 9 fakultetda 38 mingdan ortiq talaba tahsil oladi. Mamlakatning eng ko'hna ta'lim dargohidan dunyoga mashhur olimlar, 29 nafar Nobel mukofoti laureatlari yetishib chiqqan. Biz uchun e'tiborli jihati universitetda Markaziy Osiyo bo'limi tashkil etilib, xorijlik talabalar uchun o'zbek tili kurslari yo'lga qo'yilgan. O'qish istagidagilar har yili 20 nafardan kam bo'lmaydi. E'tiborlisi kurslarni tamomlagan talabalarning aksariyati O'zbekistonning siyosiy, iqtisodiy, ilmiy, madaniy hayotiga oid mavzularda diplom yoki ilmiy ishlarni yozadilar. Ona tilimizga mehr qo'ygan, u orqali tariximizni o'rganayotgan yevropalik yigit-qizlar Berlindagi elchixonamiz tomonidan qo'llab-quvvatlanib, universitet qoshida o'zbek tili do'stlari klubi ham tashkil etildi. Ularga badiiy va ilmiy kitoblar, jumladan o'zbek tilshunosligi, adabiyotshunosligiga oid risolalar, asarlar yetkazib berilmoqda. Samarqand davlat chet tillari instituti bilan hamkorlikda O'zbekistonga safarlar, amaliy kurslar ham yo'lga qo'yilgan. Birgalikda adabiy va madaniy tadbirlar o'tkaziladi. Klub a'zolarining galdagi muloqotida Germaniyadagi vatandoshlarimizning ham qatnashgani til o'rganayotgan yoshlar uchun yurtimizni yanada yaqinroq bilish, o'zbekona muloqot, she'riy aytishuvlar uchun zo'r imkoniyat bo'ldi. Esmin Bianca, Humboldt Universität, da Mantekeşnaslik Okeman ve bir semestrdan Özbek dilini organiman. Benim ismim Theodor, ben Humboldt Universität'nin talabasman. Hazır sizga Alisher Navoiy'nin kazalı okup beraman. Karol kızım, kilo mardumluğ emdifan kılgıl, Kuzum karası da mardum gibi vatan kılgıl. Qatnashchilar Alisher Navoiy g'azallaridan namunalar ham o'qdilar. Tadbirda so'z olgan pedagoglar, ona tilimiz ixlosmandlari bu bir millatga daxldor muloqot vositasini o'rganish barobarida uning madaniyati, o'tmishi, boy qadriyatlarini ham anglash ekanini ta'kidladilar. O'zbekiston tomonining qo'llab-quvvatlovi bilan ayni yo'nalishda Gumbolt talabalari yurtimizga kelib, magistrlik va doktorlik ishlarini ham yozish imkoniyatiga ega bo'layotgani alohida tilga olindi. Pandemiya sabab yuzaga kelgan bir muddatlik tanaffusdan so'ng ushbu